Gigant hovli joy so'rab bilgan mijozlar uchun ajoyib ikki qavatli hovli joyimiz 100% jihozlar sotib chiqdi. Lokatsiyasi ne desangiz, Xiva yo'l ajoyib yerda joylashgan ekan. Obunachilarimiz, bu tomonimizdan ham bir 800 ming kvadrat 30 mallaki bor, ellari asfalt bo'lgan, berimisini chiroyli burchakka fasadlar urilgan, granit toshlari ishlab berilgan, plyus balkoni ega. Ko'rishlar mumkin, obunachilarimiz. Hammamiz bilamiz, hammamizga nasib qilsa, shuning imoratlar go'zal etib, ayrim sabablarga sotsak, eng asosiy varianti bularni u Toshkentdan новостройка 3 xonali 100 kvadrat, 120 kvadrat дом bo'lsa, barter variantlari ham bor ekan. Ishqilib, hamma elektron bilan, chiroyli kamera bilan jihozlangan. Главный градомер yana навес bo'lgan, domofon ishlab turibdi, навес larimiz yana berimiz yana granit toshlar bilan korona ishlatib ishlab berilgan. Ko'rsatganimiz avtomat darvozalarimiz. Narxini aytib o'tamiz, narxi 340 ming dollarga baholandi. Hurmatli mijozlar, kanalimizda yangi bo'lsak, layk, подписка esdan chiqmasin. Mehnatimizni qadrlanadi degan umiddamiz, obunachilarimiz. Hammamizdan bundan ham yaxshisi nasib qilsin, ilohim. Musofirlarga aka uka opa singillarimiz, bu yerga главное bu yerdan kirasizlar, tashqaridan kirsam bo'ladi. Gaz hisoblagichlarimiz ham bu yerda qo'yilgan, yana chiroyli bu yerda granit toshlar ishlab, burchakkalar, xullas, fasadlarimiz ham yuviladi xili. Bu yerda yana bir xonamiz, hozir bog' tomondan kuzatib o'tamiz. Так, to'g'rimizda barbekyu joylashgan ekan. Berimizda yana chiroyli sakkiz odamlik yana ustal kursilar joylashgan. Bu yerda yana taom hamma shu yerda tayyorlanib, bu yerda yana qozoni, mangali, o'choq, hammasi shu yerda joylashgan ekan. Морозильник lar ham bor ekan. Hududimizda internet tarmog'i ulangan, gazi, свет, suvdan muammo bo'lishi mumkin emas. Навес ham to bu tomonida yana gen fasadlarni har birini alohida galogenlar o'tilgan ekan. Soat 1:08 bo'ldi. Bugun endi Xivoda qovun sayli bo'lib turibdi. Hammani taklif qilamiz. Basseynni ko'ringlar, yana basseyn ham mozaikali kafellar ishlab berilgan. Alohida buni o'zini tashuvdan mineralni tashlab, joyda yashalmay turibdi. Xullas, ko'rishlar mumkin. Освещения lar qo'yilib o'tilgan. Har bir xonamizda alohida nima televizorlar qo'yilib o'tilgan ekan, obunachilarimiz. Tunuka bulutlardan ishlab berilgan, shiferimiz tagilari alifon deyishim, uzr, alifon ekan, tunuka bulut emas ekan, uzoqdan ko'rinmay turadi. Mo'rilar ham bu yerlarga chiqib turibdi. Archalarimiz ham yana ko'rishlar mumkin. Gazonlar. Xullas, ostan tushuntirib o'tamiz. Avalon konditsionerlar ham bu tomonimizda, козырёк larimiz ham qo'yilgan. Oynalarimiz ham yana imzo oyna, панорамный, ta noldan deb yana. Endi giradigan yeridan oston giramiz, obunachilar. Sababini aytdim, nima uchun sotayotgan sababini. Sabab shu, Toshkent shahriga ko'chib bordi, shuning uchun sotsak bo'lsa, zaruriyati yo'q. Xullas. Endi bu xonamiz котельный xonamiz. Ko'rishlar mumkin. Suv filtrlari ham bor ekan. Hattoki nasos, suv filtr, Ariston, oho. Yine tushungan tushunadi, alohida bu yerda elektron mashinasi bor ekan, zaryadchilar ham bor bu yerda masalan. Yerimizini yozi hojatxonamiz ekan. Bu yerlar ham tayyor. Ko'rishlar mumkin, chiroyli etib o'tilgan. Toza bor, bu yerda раковина miz ham bor ekan, bolajon. Bu yer ham kafel ishlamish, hammasiniki shu imzo granitda ishlab berilgan, keyin travertin urilgan. Koronalar ham granit hattoki. Endi uyimizga kiramiz yana. Bismillah rohmanir rohim deb. Прихожка zonamiz yana. Ishlarimiz ham yana ko'rishlar mumkin. Так, прихожка miz berimiz keng tushgan. Ishlabdi, hammasi ishlab turibdi. Bu tomondan hamma uyini boshqaradi, ключ atlari bu yerda 6 xil funksiyada har xil yonaveradi. Domofon, eshigi, главный si bu yerda yana robot пылесос larimiz. Kafellarimiz bu yerda иранский, mozaikali bu yerda kafellar, rakovinalarimiz, подоконник larimiz hammasi yana setkalari tayyor. Bu ham uch xil funksiyada bajariladi. O'ta go'zal. Ota cho'ntak kombinatsiya ishlab berilgan. Birimizini uyimizga kira olmaymiz. Bu yerdan ham chiroylatib yana turma qo'yilgan. Eshiklarimiz ham 240, 250 размер da. O'ng tarafimizda ikkinchi qavatga chiqadigan zinamiz MDFdan yana chiroylatib mustahkam gigiyena datchiklarni ko'rishlar mumkin, obunachilarimiz. Oldin qo'yilgan, keyin MDFdan o'tilgan ekan. Ota cho'ntak ham yaxshisini olgan, kafellar ham yana. Birinchi berimiz alohida ayollarimizni shu yerda kir yuvib, bemalol сушилка sini quritib, shu yerda qilinadi. LG firmani 8,5 kilolik ekan. Avtomat kir mashina. Oshxonamiz bu yerda bir xonamiz, bu yerda bir xonamiz, bu yerda garderob ekan. Mana galereya ham chiroylisidan. Potoloklarimiz ham ishlab berilgan. Eshiklar ham o'ta mustahkam. Topli pol birinchi qavat ham, ikkinchi qavat ham. Bu mehmonxonamiz ko'rishlar mumkin. Mehmonxonamizdan mebellari турецкий, LG firmaning smart televizorlari. Oynalar bilan kombinatsiyasi o'tilgan ekan berimiz obunachilar. Pardalarimiz Oğlum firmani konditsioneri. Nima deydi? Tariflasha til ojiz deydi. Xullas, 1000 marta eshitgandan bir marta kelib ko'rgan afzal. O'zim ham bu joyga oldin ham havas qilganman, hozir ham havas qilaman. Chakda orzu havas qilsang, shunga erishaverasan deydi. Bu yerda yana topli polni mexanizmlar bu yerda joylashgan. Endi bu yerda garderob xonamiz yana bir sanuzel ekan bu obunachilar. Kafel dushovasi o'tilgan. Potoloklarimiz yana natijada urilgan ekan. Bu yerda rakovinamiz ko'rishlar mumkin. Hamma vaji alohida. Bu yerda unitazlarimiz, misletillar ham иранский. Fenodon hattoki oynalarimiz shu dujina datchiklar qo'yilgan. Oshxonamizdan Olon firmani konditsionerlar qo'yilgan. Restoranlarimiz alohida. Bu yerdan ham televizor Samsung brend firmani. Samsung brend холодильник 2 kamerali, 4 odamga bu yerda stolimiz. Olon firmani ventilyatsiyani 5 ko'zli gaz plitamiz, duxovkasi Olon firmani, mo'ykamiz smesitellarni yaxshisidan qo'yilgan, tortib alohida ishlab o'taverasizlar masalan. Ayollarimiz dum sevadi. Shundan oshxona hamma ayollarimiz desak, bu onaxon singillarimiz va bu eshik esa bog' tomon chiqib ketadi. Bu yer mehmonxonamiz. Xohlasangiz spani qilsam bo'ladi, yoki mehmonxona qilsam bo'ladi. Menimcha endi bu yer erkaklar xonasi bo'lsa, yoki ayollar bo'lsa, bu yerda konditsioner, yana katta hajmli Samsung brend firmani televizorlari, potoloklarimizni ko'rishlar mumkin. LED, keyin kandillar qo'yilib o'tilgan. Har bir xonani ventilyatsiyali joylari alohida. Bu hududimizda yer o'rnining narxi 150 ming dollardan to 180 ming dollardan narxnoma belgilab aytib o'tiribdilar obunachilar. Endi bito texnikasi, gilammi, mebellari, jihozi, usta hamma o'zini hisoblab normalniy uyum bahoda aytilgan. To'g'risi, dumam qimmat emas, o'rtacha narxda. 340 ming menimcha dumam qimmat emas. Bu joyimiz. Endi ikkinchi qavatimizda kuzatsak. Tak. Yana datchiklari. Yana pardalarimiz alohida tema. Bom chiroyli otachintala devorlarimiz. Yine Xitoy mahsulotlari ko'p, kandillarimiz. Bir xona yerimiz ham ob'oy ekan. Bular ham alohida montaj etilgan, hamma yerdan o'chilsa ham bo'ladi. Yana uzun novdali kandil qo'yilgan, potoloklar otachinto. Radiatorlarimiz yaxshisidan pluntuslarga ahamiyat bersagina zo'ridan qo'yilib o'tilgan. Laminat 3'e 2'lik gilam to'shalgan ekan bu yerda. Bu yerda spalnyamiz yana. Uxti, bu endi Samsung brend firmaniki bu. Turmamiz yana. Faqat yotish kerak. Aytadiku endi yotadom davri sizlarniki keldi deb. Bomina novdalar, kandillar, potoloklarimiz Atacento. Devorlarimiz oboy, plyuslarimiz MDFdan ishlov berilgan ekan. Shkafimiz yana 3 ko'zli. Turk mahsulotlari bor. Mendan yana ko'rishlar mumkin obunachilar. Hali ochilmagan benim novi. Yana bular yine ko'rishlar mumkin. Alohida qilib mebelchilarga shuni taklif beramiz. Ishingiz o'ssa duon zo'r. Kiyim-kechaklarga bu yerda osiladiganlar, bu yerda yana adyal ko'rpalar shu yerda bo'lsa. Oynalar bu chizilmaydi, mana ko'rishlar mumkin. Smart televizor yana. Buni ham yoqib bersak, yana go'zal. Necha let ekan buniki ham. Topli pollarni aytib o'tdik. Mana endi mustahkamligini ko'ring. Yana umuman darpanmaydi. Garderob xonamiz. Benim yana ko'vish endi farzandlarimizniki qiz o'g'ilmi? Bu tomon ham shu bu yerda yana kiyim-kechaklar osiladi. Lapalar ham, polkalar ham bu yerdan yana alohida o'zini tortib, o'zini zo'tlab beradi bu yerda. Berimizda alohida noski qo'yadi. Mana ko'rishlar mumkin. Bu tomon ham polka, bu yer ham yana ko'rishlar mumkin. Zo'r zo'tilgan. Mebelchi ustalar yana taklif sizlarga. Patolog odam, patologlar ham MDF, undan keyin dapani ahamiyatini bersak, bu yerdan nimani chiqib nomingiz shipatga yana chiqib ketiladi. Bemalol akkuratniy zo'tilgan. Bu yerda sanuzelimiz yana. Bu yer ham kafel bo'lgan, gol svetlar bilan bu yerda rakovinamiz. Berimizda yana ko'rishlar mumkin, qizdirib yana. Masalan, dushat zo'tilgan berimiz ham, unitazimiz. Sotish kuchi alohida ishlab turibdi. Bular ham ishlab turibdi. Tak. Yaşamasak yurish kerak, ishlatib deydi-ku. Bu xonamizni kuzatdik. Shunda pastda 2 xona, bu yerda 3 xona вообще. Kuzatirlari 6 xil funksiyada bajariladi ekan bularimiz. Yana ko'rishlar mumkin. Tak. Menimcha hammani qo'ldan kelgancha obzor etdik. Xiyobon yo'li dum probka. Mana ko'ngil sayli bo'lgani uchun. Tovusdan qo'l mehnati zo'tilgan ekan bu yerda mana. Bu yerda ikkita mehmonxona, tepasida spaniyalar joylashgan ekan. Oshxonamizni kuzatib o'tdik. Tak, zo'r. Allohim hammamizga shunday imoratlar yetirsin. Xullas, narx navosini kelsak, obunachilar, 340 000 dollar, dollar ham tashlab yotibdi. Lokatsiya Xiva yo'l, Ipak yo'l. Yana Ipak yo'l degan hozir ochilgan restoran shuni yonida desak ham bo'ladi. Robotlarimiz ham qani, pul bo'lsa oson, vaziyatga yoshdan bu 10 yil, 15 yil ko'p bemin bemalol foydalansa bo'ladi. Bu yerda izzatib uch farzanding, to'rt farzanding bilan izzat bu yerda baxtli, saodatli bo'lib yashaysan. Baxtli, omadli hovli joy o'zi. O'zlarimizni kanaldan sotildi deb niyat qilamiz. Iloji bo'lsa yaxshi insonlar olsin shu hovli joyni. Necha yil bo'ldi yine musofirda yuribdi, joy olaman deb. Bu yerda o'zlarimizni vatanimizda yuribdi, necha bir odam yine joy olaman, to'y qilaman. Va shuning joylarda qiz uzating, o'g'il farzand uylantiring, sunnat to'y qiling deb ish qilib, farz to'y deb. Xullas, zo'r. Lokatsiya ham gap bo'lishi mumkin emas. Har bir temasi alohida tema. Ish qilib, xullas, videorolikimizni 1,5 soat, 1 soat, lekin qisqa tushuntirib o'tdik, obunachilarimiz. Esa telefonlar istaman 88 510 30 00, Doniyorbekda aloqaga chiqasiz. Reklama xizmati bo'lsa, bemalol bog'laninglar. Instagram, Telegram, YouTube kanalda har doimdek uy ibodatingizda chiqadi. Obunachilar, sog'liqda, omonlikda ko'rishguncha sog' bo'linglar.